Yangi bosqich boshlandi. AQSh markaziy qo'mondonligi tan oldi. Yaqin Sharqda 3 aviatashuvchi faol katta to'qnashuvga tayyorlanmoqda. Washington yangi o'yin boshladi. Caroline Leavitt ilgarilashni tasdiqladi. AQSh Eron bilan yashirin strategik kelishuvga yaqinlashmoqda. Gulnora Karimova bo'yicha kutilgan xabar e'lon qilindi. AQSh strategiyasi o'zgarmoqda. Donald Trump Eronga yadro zarbasini beradimi? O'zbekiston ichida keskin burilish. Shavkat Mirziyoyev boshqaruvdagi suslikni fosh qildi. G'azodagi bolalar gapirish qobiliyatini yo'qotmoqda. Sedanachi kompaniyasidan erkaklar uchun maxsus mahsulot. Prostamix erkaklar salomatligi uchun tabiiy yechim. Agar sizni prostata shamollashi, ichki diskomfort yoki turli noqulayliklar bezovta qilsa, unda Prostamix aynan siz uchun. Prostamix prostata faoliyatini qo'llab-quvvatlaydi va jinsiy zaiflik kabi muammolardan butunlay qutulishga yordam beradi. Eng muhimi, natijasini birinchi haftadayoq sezasiz. Batafsil ma'lumot olish uchun 55lik kodi bilan 503 2200 raqamlariga sim qoqing. Yangi bosqich boshlandi. AQSh markaziy qo'mondonligi tan oldi. Yaqin Sharqda 3 aviatashuvchi faol katta to'qnashuvga tayyorlanmoqda. Avvalo AQSh harbiy jihatdan keskin signal berdi. 12 ta F-18 qiruvchi samolyoti Birlashgan Arab Amirliklariga yetib bordi. Bu oddiy joylashuv emas, bu keng ko'lamli operatsiya tayyorgarlik belgisi. Bundan ham muhimrog'i, AQSh markaziy qo'mondonligi so'nggi 30 yilda ilk bor Yaqin Sharqda bir vaqtning o'zida 3 ta Amerika aviatashuvchi kemasi harakat qilayotganini tasdiqladi. Bu to'liq harbiy bosim arxitekturasi shakllanayotganini anglatadi. Shu fonda Anvar Gargash ochiq bayonot bilan chiqdi. Uning fikricha, Eron endi mintaqa uchun uzoq muddatli asosiy tahdid sifatida qaralmoqda. Bu esa Fors ko'rfazi davlatlarining pozitsiyasi tobora qat'iylashayotganini ko'rsatadi. Washington esa ritorikani yanada kuchaytirdi. Pik Hexet AQSh armiyasini har yili Nobel mukofotiga loyiq deb atadi va Yevropa hamda Osiyo 10 yillar davomida aynan AQSh himoyasi ostida yashaganini ta'kidladi. Uning endi birovning hisobidan yashash davri tugadi degan gapi ittifoqchilarga yo'naltirilgan ochiq signaldir. Diplomatik frontda esa harakat kuchaymoqda. Abbos Aroqchi Islomobod, Maskat va Moskva yo'nalishida safarni boshladi. Bu tashrif oddiy diplomatik tur emas, bu yangi ittifoqlar va kelishuvlar izlanayotganining belgisidir. Tehrondagi Xomanaiy aeroportining shikastlangan holati aks etgan videolar ham bosim darajasi yuqori ekanini tasdiqlaydi. Boshqa tomonda Benyamin Netanyahu operatsiyadan so'ng siyosiy maydonga qaytdi va darhol tashabbusni qo'lga oldi. U Donald Trump bilan telefon orqali gaplashib, Livan bilan tarixiy tinchlik jarayoni boshlanganini e'lon qildi. Shu bilan birga u Hizbulloh bu jarayonga to'sqinlik qilayotganini ham tasdiqladi. Isroil ichidagi boshqa bayonotlar esa yanada keskinroq. Betsalel Smotrich g'arbiy sohildagi kengayish siyosati bevosita Trump ma'muriyati bilan kelishilganini aytdi. Bu hududiy masalalarda ham AQSh-Isroil koordinatsiyasi maksimal darajada ekanini ko'rsatadi. Washington yangi o'yin boshladi. Caroline Leavitt ilgarilashni tasdiqladi. AQSh Eron bilan yashirin strategik kelishuvga yaqinlashmoqda. Oq uy matbuot kotibi Caroline Leavitt Qo'shma Shtatlar va Eron muloqotida ilgarilash kuzatilayotganini aytdi. Leavitt AQSh delegatsiyasi Islom Respublikasi vakillari bilan muzokara o'tkazish uchun Islomobodga yo'l olishini tasdiqlagan. Muzokarachilar ro'yxatida vitse-prezident Vance yo'q, biroq Pokistonga AQSh prezidenti Donald Trumpning maxsus vakili Steve Witkoff va prezidentning kuyovi Jared Kushner uchayotgani ma'lum. Biz shubhasiz so'nggi 2 kun ichida Eron tomonidan ma'lum bir ilgarilashni kuzatmoqdamiz. Prezident eronliklarni tinglash uchun Steve va Jaredni yuborishga qaror qildi. Shuning uchun bu safar ular nima deyishini ko'ramiz, deydi Oq uy vakili. Bungacha Donald Trump Eronga nisbatan yangi bayonot berib, unda mamlakatning qolgan qismini portlatib yuborish bilan tahdid qilgan. Amerika yetakchisining so'zlariga ko'ra, Eron Hormuz bo'g'ozi yopilishini emas, balki kuniga $500 million ishlab topish uchun uning ochilishini xohlaydi. Gulnora Karimova bo'yicha kutilgan xabar e'lon qilindi. Joriy yilning 27-aprel kuni Shveysariya sudida O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga oid pul yuvish va boshqa jinoyatlarga oid sud ishi boshlandi. Bu voqea qariyb 20 yil avval boshlangan. Markazda O'zbekistonning birinchi prezidentining qizi Gulnora Karimova turibdi. Shveysariya bosh prokuraturasi davosiga ko'ra, u O'zbekiston bozoriga kirmoqchi bo'lgan telekommunikatsiya kompaniyalaridan pora undirish bilan shug'ullanuvchi idora deb nomlangan keng tarmoqli tarmoq tuzganlikda ayblanmoqda. Ushbu tarmoq ko'p yillar davomida faoliyat yuritib kelgani aytiladi.
2012-yilda Bosh prokuratura Karimova va uning biznes sherigiga nisbatan jinoiy ish ochgan. Ular korrupsiya jinoiy tashkilotda ishtirok etish va pul yuvishda ayblanmoqda. 2015-yilda Jenevadagi Lombard Odier xususiy bankining sobiq xodimi tergov ostiga olingan. U 2008-2012 yillar davomida idoraga aloqador shaxslar uchun bank hisoblari ochish va boshqarish orqali mablag'larning kelib chiqishini yashirishga yordam berganlikda ayblanmoqda. Lombard Odier bankining o'zi pul yuvishda bevosita ayblanmayapti. Asosiy masala bank o'z xodimining ehtimoliy jinoiy harakatlarini oldini olish uchun barcha zarur tashkiliy choralarni ko'rgan-ko'rmaganligida. Bu korporativ jinoiy javobgarlik tushunchasiga kiradi. Shu asosda Shveysariyadagi bir nechta banklar, jumladan Banque Piquet, Credit Suisse va Safra Sarasin avvalroq jazolangan. Bankning o'zi 2012-yilda bu holat haqida pul yuvish bo'yicha hisobot berish idorasiga xabar bergan va tergov bilan to'liq hamkorlik qilgan. Xo'sh, nima uchun bu ish bunchalik uzoq davom etmoqda? Asosiy faktlar murakkab bo'lgani kabi jarayonning borishi ham g'ayritabiiy bo'lgan. Ayniqsa ishning davomiyligi hayratlanarli. Asosiy voqealar 2008-yilga borib taqaladi. Shveysariya jinoiy adliya tarixida birinchi marta federal jinoyat sudi so'roq o'tkazish uchun xorijga safar qilgan. Yillar davomida ishning ikki yo'nalishi turli prokurorlar tomonidan alohida olib borilgan. Faqat 2025-yil may oyida tergov boshlanganidan 10 yildan ko'proq vaqt o'tgach, federal jinoyat sudi Bosh prokuraturaning pozitsiyasi zid ravishda ikki ishni birlashtirishga qaror qilgan, chunki ular bir xil faktlarga asoslangan. Sud majlisi joriy yilning 27-apreliga belgilangan. Yuqoridagilar hisobga olinsa, sud qanday kechishini prognoz qilish qiyin. Ko'plab omillar mavhum bo'lib qolmoqda va ko'p yillik tergov davomida ko'plab qoidabuzarliklar to'planib qolgan. Sudga kim kelishi noma'lumligidan tashqari, qaysi dalillar qabul qilinishi va ularga qanday vazn berilishi ham muammo bo'lib qolmoqda. Shuningdek, jarayonning o'ta uzoq davom etgani va ko'plab protsessual qadamlar huquqiy bahoga qanday ta'sir qilishi ham asosiy savollardan biridir. AQSh strategiyasi o'zgarmoqda. Donald Trump Eronga yadro zarbasini beradimi? AQSh prezidenti Donald Trump Eronga qarshi yadro qurolidan foydalanishni rejalashtirmayotganini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, bundan hech qanday mantiq yo'q. Bu haqda u 24-aprel kuni Oq uyda jurnalistlarga ma'lum qilgan. Jurnalistlar Amerika yetakchisining hozirgi mojaro davomida Qo'shma Shtatlar tomonidan Eronga qarshi yadro quroli qo'llanilish ehtimoli haqida so'ragan. Trump bunga qarshi ekanini bildirib, berilgan savolni ahmoqona deb atagan. Nima uchun men yadro qurolidan foydalanishim kerak? Bu usiz ham oddiy vositalar bilan ularni butunlay tormor etdik, deydi AQSh prezidenti. U yadro qurolini qo'llash mumkin emas deb hisoblaydi. Yo'q, men undan foydalanmagan bo'lardim. Hech kimga yadro qurolini ishlatishga ruxsat berilmasligi kerak, deya qo'shimcha qilgan Trump. Bungacha Trump Eronga nisbatan yangi bayonot berib, unda mamlakatning qolgan qismini portlatib yuborish bilan tahdid qilgandi. Amerika yetakchisining fikricha, Eron Hormuz bo'g'ozi yopilishini emas, balki kuniga $500 million ishlab topish uchun uning ochilishini xohlaydi. O'zbekiston ichida keskin burilish. Shavkat Mirziyoyev boshqaruvidagi suslikni fosh qildi. Dunyo bo'ylab keskinlashib borayotgan geosiyosiy qarama-qarshiliklar fonida ichki barqarorlik masalasi tobora muhimlashmoqda. Aynan shu nuqtada Shavkat Mirziyoyev keskin va ochiq signal berdi. Endi eski uslub bilan ishlash davri tugadi. Davlat rahbari eng oddiy, ammo eng og'riqli masalaga to'xtaldi. Oziq-ovqat, go'sht va kartoshka masalasi muammo bo'lmasligi kerak deb qat'iy aytildi. Lekin real holat boshqacha. Qashqadaryoda kartoshka ekilishi atiga 41%, Surxondaryoda esa 44% ni tashkil qilgan. Natijada narxlar darhol o'sdi. Birgina mart oyida kartoshka Surxondaryoda 12,5%, ga, Qashqadaryoda esa 9% ga qimmatlashgan. Bu oddiy statistika emas, bu ta'minotdagi uzilish va boshqaruvdagi suslikning ochiq belgisi. Prezident vaziyatni yanada kengroq kontekstda baholadi. Uning ta'kidlashicha, global ziddiyatlar, yetakchilik uchun kurash va kuchlar qayta taqsimlanayotgan hozirgi davrda dunyo endi sokin bo'lmaydi. Demak, har bir rahbar nafaqat ish uslubini, balki fikrlash tarzini ham o'zgartirishi shart. Shu fonda hududlardagi real muammolar ochiq tanqid qilindi. Nurafshon shahri va G'uzor, Narpay, Urganch, Yangiyo'l, Chinoz tumanlari hokimlari ogohlantirildi. Ayniqsa Nurafshon hokimi bilan bog'liq holat keskin misol bo'ldi. 2 yil davomida qurilishni boshlay olmagan tadbirkorga yordam berish o'rniga muammo qayerdan prezident darajasiga chiqib ketganini qidirgani fosh qildi. Bu esa bitta narsani ko'rsatadi. Muammoni hal etish o'rniga uni yashirishga urinayotgan tizim hali ham mavjud. Yana 13 ta tuman: Qamashiq, Qarshi, Mirishkor, Arnasoy, Sharof Rashidov, Yangiobod, Navbahor, Kosonsoy, Qumqo'rg'on, Furqat, Shovot, Shayxontohur, Sergeli sanoat rejalarini bajara olmagani uchun jazoga tortilishi belgilandi. Endi har bir korxonaga borib eksport va ishlab chiqarish muammolarini joyida hal qilish topshirildi. Oldinga qo'yilgan vazifa ham aniq: qisqa
muddatda ishlab chiqarishni 25 trillion so'mga, eksportni esa 1 milliard dollarga yetkazish. Energetika sohasi esa alohida og'riqli nuqta sifatida ko'rsatildi. 44 ta tumanda elektr yo'qotishlari 20% dan oshgan. Prezident bunday rahbarlarni zudlik bilan almashtirish, o'rniga yosh kadrlarni qo'yish va yo'qotishlarni kamida 2 barobar qisqartirish bo'yicha KPI joriy etishni talab qildi. Shu bilan birga bu yil 5 milliard kilovat elektr va 3,5 milliard kub metr gazni tejash majburiy vazifa sifatida qo'yildi. Bu resurslar ustidan nazorat kuchaytirilayotganini anglatadi. Yig'ilishda yana bir keskin ibora yangradi. Quruq oylik olib o'tirganlar ham, ishlaganlar ham bitta poyezdda ketmoqda. Bu nafaqat tanqid, balki tizim ichidagi adolatsizlikka berilgan ochiq signal. Shu bilan birga ijobiy fon ham bor. Xalqaro valyuta jamg'armasi hisobotiga ko'ra, O'zbekiston yuqori iqtisodiy faollik hisobiga barqaror o'sishni saqlab qolmoqda. Yana bir muhim ko'rsatkich, mamlakat iqtisodiy erkinlik indeksida 14-pog'onaga yuqorilab, ilk bor mo'tadil erkin iqtisodiyotlar qatoriga kirdi. G'azodagi bolalar gapirish qobiliyatini yo'qotmoqda. G'azoda 5 yoshli Jad Zohud uyi yaqinidagi kuchli portlashdan so'ng to'satdan gapirmay qoldi. U bunday holatga tushgan yagona bola emas. Mutaxassislar G'azo bo'ylab urush jarohatlari yoki psixologik travma tufayli tildan qolayotgan bolalar soni ortayotganini xabar qilmoqda. Ayrim bolalar bosh jarohatlari, nevrologik shikastlanish yoki portlash to'lqini ta'siri sababli gapira olmay qolgan. Boshqalarda esa jismoniy jarohat yo'q. Ularning sukunati qayta duch kelingan zo'ravonlik oqibatidir. Bu bolaning muloqot qilish qobiliyatini falaj qilib qo'yadi. Chegara bilmas shifokorlar tashkiloti bilan G'azoda ishlagan psixoterapevt Katrin Brubak buni sukunatdagi azob deb atamoqda. Holat vayrongarchiliklar ortida ko'pincha e'tibordan chetda qolmoqda. G'azo shahridagi Hamad kasalxonasi shifokoriga ko'ra, bolalar orasida nutqni yo'qotish holatlari ko'paymoqda. Shifoxonaning nutq bo'limi rahbari Muso Al-Xortsining aytishicha, bu bola gapirish qobiliyatini butunlay yo'qotishi mumkin. Bunga selektiv mutizm yoki isterik afoniya, ya'ni kuchli stress tufayli ovoz yo'qolishi sabab bo'ladi. 4 yoshli Lusin Tambora Isroil aviazarbasi oqibatida uyi zinapoyasi qulab tushganda 3-qavatdan yiqilgan. Bu uning nutqiga ta'sir qilgan va qo'l oyog'ini qisman falaj qilgan. Oyog'i tuzalgan bo'lsa-da, u hali ham gapirishga qiynalmoqda. Shifokorlar doimiy parvarish bo'lmasa, bu holat bolaning kelajakdagi rivojlanishiga jiddiy zarar yetkazishidan ogohlantirmoqda. Katrin Brubakning tushuntirishicha, bolalar og'ir travmaga javob sifatida gapirishdan to'xtaydi. Bu tananing jismoniy javobi, tanlov emas. Bola o'zini kuchli xavf ostida his qilganda tana muzlash holatiga kiradi. Organizm dunyo yana xavfsiz bo'lguncha kutadi, deydi mutaxassis. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha mana shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang. Salomat bo'ling.